Qur'ondagi Kahf surasida yerni fath qilib egallagan solih podshoh Zulqarnayn haqida Alloh taolo bayon qilib aytadiki: "Hatta iza balagha bayna as-saddayni wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla." Zulqarnayn to ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib olgach, u tog'lar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi. Ya'ni dunyoni fath qilib Zulqarnayn ketib borar ekan, ikki tog'ning o'rtasiga o'tgan paytda bir qabilaga ro'baro bo'ldi. Bu qabila mana la yakadu qavman la yakaduna yafqahuna qawla. Bir so'zni anglay olmaydigan qavm. Mufassirlar aytadi, bu qavm shunaqa bir ajib bir lug'atda, ajib bir tilda gaplashardiki, Zulqarnayn tushunmadi ularning tilini. O'rtaga tarjimon kerak bo'ldi. Bir tarjimonni olib kelishuvdi. Zulqarnayn buni tilini tushunmadi. U tarjimonning tilini tushungan